Tadbirkorlik sohasini rivojlantirish, ayniqsa yosh tadbirkorlar faoliyatini qo'llab-quvvatlash masalasi kun sayin dolzarb vazifaga aylanib bormoqda. 13 aprel kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida prezidentimiz hududlarda yosh tadbirkorlarning faoliyatiga to'siq bo'luvchi omillarni bartaraf etish, ularning huquqiy manfaatlarini himoya qilish lozimligini ta'kidladi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasida ham ushbu masala kun tartibidan o'rin oldi va poytaxt miqyosida amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi. Tafsilotlar muxbirimiz G'ayrat Qurbonov lavhasida. Tadbirkorlikni rivojlantirish orqali nafaqat har bir hudud iqtisodiy salohiyatini ko'tarish mumkin, balki qo'shimcha ish o'rinlari, byudjetga tushumlarning ortishi eng muhimi o'sha hududda tadbirkorlik muhitining yanada shakllanishiga xizmat qiladi. Sessiyada ushbu jarayonning ahamiyati xususida ta'kidlanar ekan, Toshkent shahri miqyosida qilinayotgan ishlar va yarim yillik rejalar o'rtaga tashlandi. Bugungi kunda shaharda 89258 ta kichik biznes subyektlari va 24484 yakka tartibdagi tadbirkorlar faoliyat yuritmoqdalar. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularga sharoitlar yaratish orqali oxirgi 2 yilda kichik biznes subyektlari soni 2 baravarga oshdi. O'tgan 3 oyda 4515 yangi tadbirkorlar subyektlari tashkil etildi. O'tgan yilning mos davriga nisbatan 18% ko'p demakdir. Va yakuniga qadar yana 11377 ta tashkil etiladi. Albatta, har qanday sharoitda ham tadbirkorlarning huquq va manfaatlari himoyalangan bo'lishi, ularga yaratilayotgan shart-sharoitlar zamirida ko'plab ish o'rinlari yaratish, iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashdek asosiy maqsad bo'lishi lozim. Xo'sh, bu jarayonning Toshkent shahridagi kelgusi taqdiri nimalardan iborat? Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, Toshkent shahri tadbirkorlikni yo'lga qo'yishdagi muammolarning 30 va 40% yer bilan yoki bino ajratish masalasi bilan bog'liqdir. Bu masala avvalo bizning hokimlik vakillarining tadbirkorlikning rozi qilishdagi eng og'riqli muammolarimizdan biriga aylangan. Bu yo'nalishda biz albatta ochiq, shaffof va adolatli yangi tizim yaratishimiz lozim. Biz tadbirkor bilan do'st bo'lib ishlamasak, natija bo'lmaydi. Joriy yilning o'tgan davrida tadbirkorlar bilan tumanlarda uchrashuvlar o'tkazildi. Uchrashuvlarda tadbirkorlarning 70 dan ziyod muammoli masalalari aniqlab hal etildi. 1806 nafar yoshlar, har bir tadbirkor yoshlarga madadkor 1+1 tamoyil asosida tadbirkorlarga biriktirildilar. Sessiya davomida shuningdek Toshkent shahri miqyosidagi qurilish jarayonlari bo'yicha ham hisobot tinglandi. Ayniqsa deputatlar avtoturargohlar masalasi shahardagi og'riqli nuqtalardan ekanligiga e'tibor qaratishdi va bu holatni bartaraf etish choralari bo'yicha takliflarni o'rtaga tashlashdi. Sessiya yakunida kun tartibidan o'rin olgan masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi.